erkek aytamiz biz buni. Hech qachon ayolga bir singlim deb qaramaydi. Yolg'on gap yani. Hech qachon. Hech qachon. Bu meni o'zimni gapim emas bu. Qanaqangi bir olimdan so'rasangiz ana shunaqa deydi. Shayx Abu Qatada Hafizulloh aytib berganlarda o'sha kishi ham. Masalan, yosh katta odam, lekin o'spirin haligi qizlarga suyilib ketadigan erkak emas. Shuncha qiyinchilik ko'rgan, shuncha hayot endi umuman unaqa narsaga xayoli qolmagan erkak. Shahvat narsasiga. O'sha kishi aytadi-da, qaysiki erkak kelib senga agar yoki qaysiki bitta qiz kelib senga agar dindagi birodarimiz biz desa, bekorona aytib yolg'on. Hech qachon erkak bilan ayol, nomahram erkak bilan ayol dinda birodar bo'lib yurmaydi shuncha. Hech qachon bu bo'lishi mumkin emas narsa. Illo ayol mayli tushunmasdan shunday bo'lib yurgan bo'lishi mumkin. Tushunmaydi ayollar. Lekin erkak unaqa emas. Erkak ayolni eshitdimi? Ayolning ovozini eshitdimi yoki ayolga qaradimi? Tamom, u unga ayol deb qaraydi. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'siyat yo'lini ziynatlashda o'zlaringa eng katta yordamchi qilib ayollardan foydalaninglar. Hozir aytamiz mana. Bu faqat haligi ko'chadagi fohisha ayollar emas. Dindor ayollardan, ya'ni din libosidagi ayollardan foydalanish ham shaytonning uslublaridan. Har xil uslublari bor, hamma biladi. Mana shuning uchun aytayapti, eng katta sizlarning yordamchilaring nimasiga ayollar. Buni bitta bir oddiy misolini ko'rasiz. Men hozir Facebook ochsam-da masalan yoki ijtimoiy tarmoqda bir o'zimga profil ochsam-da bir narsa qo'ysam, unga bir to'rtta odam ham kirib bir narsa yozmaydi, like bosmaydi. Bitta chiroyli kiyim olgan, niqob taqib olgan ayol, agar o'sha deb bitta shunaqangi diniy savol qo'yib qo'ysa, boshqa qo'ysa mana, hamma kirib yozadi o'shanga. Like'lar bosadi, kommentlar yozadi. O'zlarchi bechoralar o'ylaydiki, biz diniy savol javob qilyapmiz deydi. Lekin bu haligi asalga zahar qo'shib beryapti. Yoki zaharga asal qo'shib beryapti. To'g'riroq qilib aytsak agar. Ana shu uchun aytayaptiki, mana shayton hamma narsaga ayollardan foydalanadi. Ana shu ayollar eshigidan odamlarga kirib olasizlar sizlar. Shuning uchun ham ko'rasiz, qancha savol-javob bilan boshlangan narsalar fahshga aylanib ketadi. Savol-javob bilan boshlanadi. Diniy savol beray bitta deydi, u ham bitta diniy javob beraman deydi. Qarasiz fahshga aylanib ketib qoladi. Ana shu ayollardan kiringlar degan mana. Qanday ham yaxshi yordam ular sizlarga. Ayollar. Yoki aytamiz, axi-axi qilib boshlanadi, uxti-uxti qilib boshlanadi, keyin uyog'i boshqa narsaga aylanib ketadi. U dindagi ahd va dindagi uxt deb boshlanadi. Ha bir deydi musulmon qiynalib qolibdi deydi, bir gaplashib yordam beraylik deydi. Unisi ham aytadi, ha bir axida endi deydi dindagi deydi, bir so'raylik yordam deydi. Qarasangiz boshqa narsaga aylanib ketadi keyin. Ni'mal aunu hunna lakum. Ha shayton aytadi, ayollar sizlarga qanday ham yaxshi yordam. Buni ayollar sezmasligi mumkin. Yani ayollar uni qasd qilmasligi mumkin. Shuni biz bilib olaylik, inson dushmanni qo'lida qo'g'irchoq bo'lish uchun har doim uni inson o'zi qasd qilish shart emas. Mana hozir mayda shaytonning qo'lida ayollar qo'g'irchoq deyapmiz-ku. Uni ayollar har doim qasd qilishi shart emas. Bilmaydi ham o'zi. Lekin erkak aytamiz biz mana, hech qachon ayolga bir singlim deb qaramaydi. Yolg'on bu gap yani. Hech qachon. Hech qachon. Bu meni o'zimni gapim emas bu. Qanaqangi bir olimdan so'rasangiz ana shunaqa deydi. Shayx Abu Qatada Hafizulloh aytib berganlarda o'sha kishi ham. U masalan yosh katta odam, lekin o'spirin haligi qizlarga suyilib ketadigan erkak emas. Shuncha qiyinchilik ko'rgan, shuncha hayot endi umuman unaqa narsaga xayoli qolmagan erkak u. Shahvat narsasiga. O'sha kishi aytadi-da, qaysiki erkak kelib senga agar yoki qaysiki bitta qiz kelib senga agar dindagi birodarimiz biz desa, bekorona aytib yolg'on degan. Hech qachon erkak bilan ayol, nomahram erkak bilan ayol dinda birodar bo'lib yurmaydi shunchaki. Hech qachon bu bo'lishi mumkin emas narsa. Illo ayol mayli tushunmasdan shunday bo'lib yurgan bo'lishi mumkin. Tushunmaydi ayollar endi buni. Lekin erkak unaqa emas. Erkak ayolni eshitdimi? Ayolning ovozini eshitdimi yoki ayolga qaradimi? Tamom, u unga ayol deb qaraydi. Hech bir uxt shunchaki dindagi deb emas masalan. Ana shuning uchun ham aytayapti mana u ni'mal aunu hunna lakum. Iblisning gapi bu. U ayollar sizlarga qanday ham yaxshi yordam degan.